Bugün jahon hamjamiyati, jumladan xalqimiz ham yana bir sinovga duch keldi. Bu ham bo'lsa, yangi tipdagi koronavirus infeksiyasining tarqalishi bilan bog'liq vaziyatdir. Infeksiya aniqlangan davlatlar, uni yuqtirgan odamlar soni kun sayin ko'payib borayotgani. Eng avvalo, insonlar hayotini saqlab qolish uchun barcha imkoniyatlarni ishga solishni talab etmoqda. Ijodiy guruhimiz bilan bugun Bag'dod tumanida koronavirus tarqalishining oldini olishga qaratilgan ishlar ko'lami bilan yaqindan tanishdik. Aytish mumkinki, tumandagi barcha daxldor tashkilotlar, ya'ni hokimlik, favqulodda vaziyatlar bo'limi, tibbiyot birlashmasi, sanitariya epidemiologiya asoschilik markazi, sanitariya epidemiologiya nazorati davlat inspeksiyasi, tuman bo'limi mutasaddilari va mutaxassislari keng qamrovli sog'lomlashtirish ishlariga jalb etilgan. Barcha joyda bo'lgani kabi Bag'dod tumanida ham koronavirus tarqalishini oldini olishga qaratilgan chora-tadbirlar ko'rilmoqda. Mana bugun tuman sanitariya asoschilik markazi xodimlari tumandagi Mirishkor mahalla fuqarolar yig'inida tozalov ishlarini olib borishyapti. Bugun tumanda asoschilik markazi qoshida 17 atriyatlar tashkil etilgan bo'lib, ushbu atriyatlardagi mutaxassislar xonadonma xonadon yurib, dezinfeksiya ishlarini olib boryapti. Jarayonlar bilan yaqindan tanishamiz. Illegal mafiyalarimizni Bag'dod tumanida qamrovini olish uchun biz shu ishni boshladik. Mana xudo xohlasa har kunimizga mana shu maysha obyektlar, guzarlar, shu odamlar ko'p muloqotda bo'ladigan to'chkalarimiz, hattoki xonadonlarimiz ham hozir yalpi profilaktik dezinfeksiya ishlari olib borilyapti. Shu bilan birga bir yo'la tushuntirish ishlari ham olib borilyapti. Bolajonlarimizni ko'chaga chiqarmaslik. Sizlar uchun biz ishlayapmiz, biz uchun siz uyda qoling shiori ostida biz ishni chiroyli tashkillardik. Xudo xohlasa betalofat va karantinlarda chiroyli bartaraf qilamiz. Mana bugun Mirishkor Mufi hududida 700 ta xo'jalik mavjud bo'lib, shu odamlarni sog'lig'ini himoya qilish bo'yicha profilaktik ishlari meditsina xodimlari tomonidan tashkillanyapti. Bu ishlar tashkillashda tuman hokimligi, boshqa mutasaddi tashkilotlarga qo'shgan hissasi uchun rahmat bildiramiz. Bizi xalqimiz hech qanaqa tushkunlikka tushgani yo'q. Xudo xolasa bu kunlarda ham asta-sekinlik bilan tushungan holatda bosh o'tkazamiz. Hech qanaqa muammo, boshqa kamchiliklarimiz yo'q. Hamma iloji bo'yicha mafiyalardan xavfsizlangan, uni qo'llash, dezinfeksiyalar qanday qilish tadbirlari qo'llanyapti. Mana kuni kecha nima o'qlar yordamida tadbirni hammasini mahalla fuqarolar yig'ini kesimiga ko'chiryapmiz. Bag'dod tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari esa bugungi ish jarayonlarini tuman markazidan hokimlik binosidan boshlashib, Mustaqillik ko'chasi bo'ylab harakatni davom ettirishdi. Ko'rib turganingizdek, ko'chalar, savdo markazlari binolari, aholi turar joy uylarining old qismlari maxsus vositalar bilan dezinfeksiya qilindi. Koronavirus infeksiyasini keng tarqalib ketishini oldini olish maqsadida tumanimizda tuman hokimi, fuqaro muhofazasi boshlig'i Alibek Ma'murovich Tursunov ishtirokida tashabbuslari bilan ancha ishlar amalga oshirilyapti. Bu dezinfeksiya ishlarini har bitta mahallalarda, har bitta xonadonlarda amalga oshiryapmiz. Undan tashqari mana bugun shtab tashkil qilinib, shu shtabdan bugun ishchi guruh a'zolari tashkil qilingan 15 ta ishchi guruh texnika qilinib, o'shalarga tuman asoschilik markazi, tibbiyot birlashmasi xodimlarini birgalikda shu tumanda hamkor tashkilotlardan biriktirilgan xodimlar bilan birgalikda o'sha xonadonma xonadon, ko'chama ko'cha yurib dezinfeksiya ishlarini amalga oshirilyapti. Yana yurtdoshlarimizga shuni ta'kidlab aytamizki, iloji boricha o'sha yosh kattalar zarurat bo'lganda faqat ko'chaga chiqishda ruxsat berardik, iltimos qilardik. Zarurat bo'lmaganda hech qachon ko'chaga chiqmaslik kerak, o'sha uyda o'tirish kerakmi, karantin qilib uyda o'tirish kerak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Shunda biz mana shu koronavirus degan infeksiyani yuqtirib olishdan yoki bir tarqalib ketishini oldini olgan hisoblanamiz. Bugun hayotimizda ro'y berayotgan voqealarga boshqa rakursdan qaralsa, odamzod qayta tarbiyalanayotganga o'xshaydi. Uning yuziga ko'zga tutilgandek go'yo, yaxshi bilan yomonni ajratib olish payti kelgandek.
Yaratgan bizga sinov yuborib, o'zimizni isloq qilishga, ko'proq yaxshilik, ezgu ishlarni amalga oshirishga undayotgandik. Koronavirus odamlar o'z oilasi, yaqinlar bilan birlashib, oqibatni kuchaytirishi, insof, diyonatni targ'ib etish uchun yuborilganga o'xshaydi. Shunday ekan, aziz yurtdoshlar, karantin davrida hammani uyda qolishga chorlab, o'zlari ishlashda davom etayotgan, ya'ni bugun tasvirlarda ko'rganingizdek, favqulodda vaziyatlar bo'limi, sanitariya epidemiologiya asoschilik markazi, qo'yingki, bugun xalqimizning salomatligini o'ylab, niqobda bo'lsa-da, o'z kasbini davom ettirayotgan fidoi insonlarning da'vatlariga quloq tutgan holda uyda qoling. Takror bo'lsa-da aytamiz, biz sizlar uchun ishlamiz. Siz esa uyda qoling. Nasib etsa, bugungiday sinovli kunlardan eson-omon o'tib olamiz.